Yaxshi qo'shnichilikning ham o'z qoida va mezonlari bor. Do'stlik, o'zaro bir-birini tushunish, oqibat ko'rsatish, mushkul damlarda qo'llab-quvvatlash. Sardoba suv omboridagi favqulodda hodisa oqibatida yuzaga kelgan suv toshqinidan zarar ko'rgan fuqarolarga insonparvarlik yordami Qirg'iziston Respublikasidan Sirdaryo viloyatiga yetkazib berildi. Mehr Murvat karvonlari nafaqat yurtimizdagi saxovatpesha insonlar, balki atrofimizdagi davlatlardan ham yuborilishi sirdaryoliklarning kuchiga kuch, g'ayratiga shijoat bag'ishlamoqda. Yangir temiryo'l stansiyasiga Qirg'izistondan 17 vagon insonparvarlik yuklarining kirib kelishi sirdaryoliklarning ko'nglini tog'dek ko'tardi. Qirg'iziston elining qardosh O'zbekiston elini deb yozilgan mana bu poyezd Yangir stansiyasiga kirib keldi. Ikki xalqning ramziy do'stligini anglatuvchi ushbu vagonlarda 1000 tonnaga yaqin qurilish materiallari, 100 tonna guruch va 10 tonna moy olib kelindi. Ushbu insonparvarlik yordami Sardoba suv omboridan aziyat chekkan fuqarolarimizga bugunni o'zida yetkaziladigan bo'ldi. O'zbek tug'andarimizga qirg'iz tug'andarining atidan, qirg'izistonliklarning atidan ushbu gumanitarlik yordam yetkiruvi topshirmasi qo'yildi. 15 vagon sement, 2 vagon produkt pitaniyalar kelishdi. Elde tinchlik bo'lsin. Ikki elning do'stligi oxirgi 3-4 yil ichida murdaga qaraganda dagi eng yaxshi tepkichlarga ko'tarildi. Eng yaxshi nesillarga chiqdi. Bundan keyin dagi biz yaxshi nesillarga qatnashaylik. Bu yerda suv olib ketgan qishloqlarni obod qishloq qilgandarin ko'raylik. Avvalambor mana shu qirg'iz birodarlarimizga katta rahmatki, mana shunchalik e'tibor qilib, yordam beraylik deb yuborishdi. Biz albatta bu narsani esdan chiqarmaymiz. 1110 tonna insonparvar yuklari talafotdan aziyat chekkan yurtdoshlarimizning uy joylarini tiklash, oziq-ovqat bilan ta'minlash uchun joylardagi markazlarga yetkazib berilib, taqsimlanadi.